Xonasida. Kardiolog, tozalash xonasi. Usta bobo. Ey usta bobo. Ye. Nima qilyapsiz, usta bobo? Tennis o'ynayapman. Ah, tinchlik, usta bobo, bu xonaga. Oshqozonim ko'rsatgani keldim bu akaga, очередь ga turibman. Urolog oshqozon tekshiradimi? Bilmayman, ertalab o'zimni noqulay his qildim, bir oshqozonim ko'rsatgani mana urologga keldim-da. Oshqozonni u tomonga tekshiradi, yuring, usta bobo. Yo'q, e? Ha. Oshqozoningiz yaxshi ekan-ku, usta bobo, nima alladingiz? Yo'q, e, yaxshi ekanmi? Ha? Qandaydir nervlarim shamollaganmi deyman, Azamat. O. O. Yaxshi emas. Qandaydir shu yelkam og'riyapti mana, Azamat. Shu qo'lim chiqqan o'xshay manimcha, qara. U astaroq, astaroq. Qo'lga olib borgin. Yuringchi. Zagonnik usta bu. Zakonni ekanmi? Ha, hammasi cho'k. Qo'lingiz normal ekan-ku, usta bobo, nima allayapsiz mana? O, onangni emgur jonimga ham tegding, Azamat, ha? Urologga kelganman. Urologga. Yoshim o'tgan. Hojatxonaga tez chiqyapman, ha? Nima qilibdi? Gaping bormi? Qiynayapding-ku. E, qayerga kelgansiz, qayerga kelgansiz? Jonga tegding-ku toza. E, usta bobo, shuni oldinroq aytmaysizmi? Men ham urologga tekshiruvga kelganman. Yosh jonimga ko'p kasalim bor ekan. Uyalmasdan keldim. Yuring, birga kiramiz. E, a shuni oldinroq aytsang bo'lmaydimi, Azamat? A, sani deb shuncha qiynalib yuribmanman. Yur. Agar ishqim desang, qaylarga qochay?